Men Azamat Shernazarov 30 dan ortiq vatan haqida she'r yozganman. Mana shu she'rlarimizni bittasini sizlarga o'qib beraman. O'zingizning fikrlaringizni kommentariyaga yozib ketasiz degan umiddamiz. Gulga to'lgan bog'i bo'ston chamanni, ko'zga surtding changu xazon aylamang. Qaymakonlar qurgan asl makonni himo biling, harchand xarob aylamang. Ko'z tashlagan qo'lni mushtun tukkanlar, ajdodimiz kimlar kim bosh yekkanlar, ul davrlar davron shashtin bukkanlar, tarix chuqur biling sayoz aylamang. Non uvog'i nonni asl parchasi, turki elning tomiridir barchasi, o'zbek elni ochiq do'stga darchasi, yorqin quyosh bo'ldi yolg'on aylamang. Yaxshi yomon kunga osmon guvohdir, o'tmish o'tdi o'tmish bizga saboqdir, yon qoshimiz o'lchi bizga qaboqdir, qo'shnim qardosh begona bosh aylamang. Qo'lni qo'lga bering davron davrdir, yakdil millat og'a ini bavurdir, bir qozondir yeyar taom va qurdir, oshni oshlang tuzni tepki aylamang. Biling Alloh nazar solgan elmiz biz, allomayu olimlardan qolgan iz, shunday hayot keldi bizga yuzma yuz, shukr qiling zinhor sho'xlik aylamang. Azamat she'r yozar shodi mondandir, yangilanish yangi davr tamondir, ko'zim to'ymas oh chiroyli zamondir, zamon yomon aylamang. Rahmat sizlarga.